Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Yaxmaxillik fanidan navbatdagi mavzumiz landshaft xilma-xilligi. Landshaft xilma-xilligida quyidagi rejalar asosida ko'rib chiqamiz. Mana birinchisi landshaft haqida tushuncha. Ikkinchisi landshaft atamasining kelib chiqish tarixi. Uchinchisi landshaftlar klassifikatsiyasi. To'rtinchisi dunyodagi antiqa landshaftlar. Beshinchisi landshaft xilma-xilligi va uning natijasi. O'zi landshaft atamasi nemischa so'z bo'lib, landshaft yer, shaft manzara degan ma'noni anglatadi. Bu tipologik tabiiy komplekslarni umumlashtiruvchi tushuncha bo'lib, geologik zamini, relyefi, iqlimi, tuproqlari, o'simlik turkumi, hayvonot dunyosi, gidrologik rejimining bir xilligi bilan ajralib turadigan va tabiiy chegaraga ega bo'lgan hudud hisoblanadi. Mana bu yer sharida ko'rinib turibdi. Bu yerda bilamizki, suvliklar va quruqliklar tasvirlangan bo'ladi. Suvlik qismi ham landshaft, quruqlik qismi ham landshaft hisoblanadi. Quruqlik qismini o'zini ikki xil strukturaga bo'lishimiz mumkin. Bunda o'simliklar va hayvonlar strukturasi. O'simliklar strukturasiga yashil holatda berilgan landshaftlarni belgi sifatida olishimiz mumkin. Suvliklarda esa suvlikning pastki qismida yashaydigan, o'rta qismida yashaydigan, yuza qismida yashaydigan hayvonlarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Mana bu strelkada mana ko'rinib turibdi. Atamaning kelib chiqish tarixi. Xo'sh, bu atama qanday kelib chiqish tarixiga ega? Bu uchta bu yerda nazariya mavjud. Birinchi nazariyasi tipologik nazariya, ikkinchisi regional ya'ni individual nazariya, uchinchisi esa umumiy nazariya. Mana shu nazariyalar atamaning kelib chiqish tarixi haqida ma'lumot beradi, lekin bu uchalasi ham alohida holatlarda isbotlab bera olmaydi. Bir-birini to'ldirib turgan holatda atamaning tarixini ochib beradi. Endi bularni bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Birinchisi tipologik. Tipologik darajada, tipologik daraja nima degani? Bunda landshaft aniq individual xususiyatga ega bo'lgan, geografik nomlanishga va xaritada aniq o'ringa ega bo'lgan hudud sifatida namoyon bo'ladi. Bu tarixiy sifatlarga qaraydigan bo'lsak, eng birinchi paydo bo'lgan nazariya hisoblanadi. Uni olimlar tan olishmagan, undan keyingi sohalardagina tan olingan. Buni faqat olimlarni 100% deb olinganda 20%ni tan olgan deyishadi. Shu uchun ham bu eng qadimgi daraja sifatida qolib ketgan va hozirgi kundagi turlarning hosil bo'lishida biron bir joyda ishlatilmaydi. Tipologik qarash. Bunda landshaft aniq bir xususiyatga ega bo'lgan tabiiy territorial kompleks sifatida namoyon bo'ladi. Buning asoschilari Berg, Dementiev, Kerensky hisoblanadi. Tipologik qarash regional qarashga nisbatan ancha yosh hisoblanadi, chunki bu mana shu evolyutsiya natijasida shu xususiyatlarni yo'qotmagan holatda kelgan va olimlarning 50%dan ortig'ining tan olishiga sabab bo'lgan. Keyingisi umumiy qarashda landshaft tabiiy territorial yoki geografik kompleks sifatida namoyon bo'ladi. Bu ikkalasiga qaraganda juda ham keng ma'noda ishlatiladi va hozirgi kungacha turlar paydo bo'lishida, yashash uchun kurashda, umumiy himoyalanishda ham hozirgacha ishlatilib kelinadi. 100% deb olinadigan olimlarning 80%ida mana shu tan olingan. Endi landshaft atamasi 9-chi asrda Germaniyada ishlatilgan. Ular bu atamani xristianlikda yagona muqaddas zamin ma'nosida qo'llagan. Bu mana shu landshaft atamasini tan olgan olimlar boshida tur ichidagi xilma-xillik bo'yicha atamalarni yoritib borgan. Tur ichidagi xilma-xillikni o'rgana olmaganlari esa landshaft atamasini o'sha ro'yxatlardan chiqarib tashlagan. Keyinchalik bu atama ma'nosini yo'qotib, ro'yxatdan o'tgan hudud ma'nosida ishlatilgan. 16. asrga kelib, landshaft rassomchilik yo'nalishida shakllangan va o'sha rassomchilik yo'nalishida hayvonlar rasmini, o'simliklar rasmini, keyin landshaftning har xil adir, tog' yaylov ko'rinishlarida bir-biridan ajratish uchun o'sha chizilgan.
Geografiya fanda ham landshaft tushunchasi keng qo'llaniladi. 20-asrning yarmiga kelib esa bu atama ekologiya fan doirasida ham foydalanila boshlangan. Lekin baribir tarixga nazar soladigan bo'lsak, landshaft atamasi birinchi bo'lib biologiya fanda tan olingan va biologiya fanning atamasi sifatida fanga kiritilgan. Landshaft klassifikatsiyasi. Landshaft klassifikatsiyasi 4 prinsip asosida amalga oshadi. Bular: tarixiy, strukturaviy, genetik va pozitsion. Mana shu 4 ta prinsip asosida amalga oshadi. Endi bularning har biri bir-biriga bog'liq va o'z navbatida bir-biridan farq qiladigan darajalari bor. Bularni ko'rib chiqamiz. Birinchisini olamiz. Landshaft birinchisi. Mayli, tarixiy darajasida ko'rishimiz mumkin. Bunda faqat landshaftning xususiyatlarini tarixiy jarayon bilan bog'liq holatda o'rganadi. Ikkinchisida oladigan bo'lsak, bunda hozirgi zamon bilan bog'liq holatda o'rganadi. Uchinchisida esa ikkalasini umumlashtirgan holatda o'rganadi. Landshaftni birinchi marta Simonov Tyanshanskiy klassifikatsiyalagan, u insonning ta'siri natijasiga ko'ra landshaftlarni quyidagi guruhlarga bo'lgan. Ibtidoiy, ya'ni inson ta'siri bo'lmagan hududlar, yarim yovvoyi inson ta'siri kam bo'lgan hududlar, madaniy o'zgartirilgan hududlar, yovvoyi inson ta'siri kamayish natijasida o'zini tiklay oladigan hududlar, feral ibtidoiy landshaftning barcha xossalarini tiklay oladigan hududlar sifatida namoyon bo'ladi. Endi bular bir-biridan nimasi bilan farq qiladi? Ibtidoiy darajani oladigan bo'lsak, bunda inson ta'siri umuman yo'q, ya'ni inson qadami yetmagan joylar, mana shu joylarning landshafti ibtidoiy darajaga kiradi. Yarim yovvoyi holatini oladigan bo'lsak, inson ta'siri kam. Insonning qadami yetgan, inson o'z ehtiyojlari uchun foydalanadigan, lekin inson o'z ehtiyoji uchun foydalanmaydigan joylari ham bor bo'lgan landshaftlar yarim yovvoyi landshaftlar hisoblanadi va shu darajaga kiradi. Madaniy bu 100% inson ta'siri natijasida bo'ladi va o'zgartirilgan hududlar hisoblanadi. Bunda tabiat o'z-o'zini saqlay olmaydi, ya'ni uning tabiiy holati yo'qolgan va bu yerda notabiiy jarayonlar vujudga kelgan hisoblanadi. Bunga adirlarni va tog'larni misol qilib keltirishimiz mumkin. Yovvoyi darajasini oladigan bo'lsak, inson ta'siri kamayish natijasida o'zini tiklay oladigan hududlar. Bunda inson o'z ta'sirini kamaytiradi va masalan, avval salbiy ta'sir ko'rsatib turgan landshaftga o'z ta'sirini kamaytirgan natijasida o'sha yerda ijobiy xususiyatga ega bo'lgan va tabiiy holatni sekin-asta tiklaydigan o'simliklar, hayvonlar turlari paydo bo'la boshlaydi. Bu yovvoyi darajaga misol bo'ladi. Feral ibtidoiy landshaftning barcha xossalarini tiklay oladigan hudud. Bu yerda inson o'z ta'sirini butunlay yo'qotadi va tabiat erkin holatga chiqadi. Mana shu uchun ham bu landshaftga feral landshaft deyiladi. Endi hozirgi kunda landshaftlar quyidagicha klassifikatsiyalanadi: tabiiy landshaftlar, o'zgartirilgan landshaftlar, madaniylashtirilgan landshaftlar. Tabiiy landshaft bunday komplekslarga odamlar tashrif buyurishi mumkin. Bundan tashqari qo'shni o'zgartirilgan komplekslar ta'sir ostida bo'ladi. Bu odam ta'siri bo'lsa ham, lekin baribir o'z strukturasini saqlay oladigan xususiyatlarga ega bo'lganligi sababli ham bunga tabiiy landshaft deyilgan. Mana bu yerda hozir rasm ko'rsatilgan, bu rasmda ham o'shani tabiiy landshaft ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bu strukturaviy o'zini o'zgartira olmaydigan munosabatlar shu yerda ko'rilayotganini namoyon qiladi. Mana rasmda ko'rinib turibdi. Bu rasm Retezat tog'i Ruminiyadagi. Bu yerda inson ta'siri natijasida mana shu ko'rinib turgan ko'l juda ham kamayib ketgan va tog'lardagi strukturalar esa o'zini saqlab qolgan. Ya'ni tog'larga inson ta'siri yetmagan, ko'lga esa inson salbiy ta'sir ko'rsatgan. Shu uchun ham bu tabiiy landshaftga kiritilgan. Keyingisida o'zgartirilgan landshaft. Mana bu rasmda ko'rinib turibdi. O'zgartirilgan landshaft bu Leifor ko'li hisoblanadi, Kambarda joylashgan. Bu guruhga birinchi navbatda antropogen tabiiy komplekslar kiradi. Ya'ni bunda bevosita, bilvosita inson ta'siri natijasida bu yer rivojlanadi. Keyinchalik esa inson ta'sir qilib boshlagandan keyin
bularni o'rnida boshqa lanshaft hosil bo'ladi. Masalan, suvlik bo'layotgan bo'lsa, inson ta'sirida quruqlikka aylanishi mumkin. O'rmonlar bo'ladigan bo'lsa, tekisliklarga aylanishi mumkin. Bu yerda daryo o'rmonlar o'rnida hosil bo'lgan yaylovlarni aytishimiz mumkin. Bu guruhga antropogen tiklanadigan komplekslar ham kiradi. Bunga misol qilib, qarag'ay yashil o'rmonning inson ta'siri natijasida yonishi yoki kesilishidan keyin uning o'rnida yashil o'tloq hosil bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Bu guruhga yana antropogen degradatsiyalashgan hududlar bo'lib, ularga madaniylashtirish natijasida buzilgan yer komplekslar kiradi. Bunday hududlar eroziya sho'rlanishi, botqoqlanishi va qumli o'rmonlarning shakllanishi natijasida yuzaga keladi. Yana bitta narsani aytish kerakki, bu yerning o'z holatiga umuman qayta olmaydi. Mana rasmda ko'rinib turibdi. Bu yerda mana bu antropogen tiklanadigan va antropogen degradatsiyalashgan lanshaftlar keltirilgan. Mana bu birinchi rasmida yam-yashil holatda ko'rinib turibdi, bu tiklanadigan. Ya'ni inson ta'siri juda ham kam bo'lgan va u tarixiy rivojlanish natijasida o'z-o'zini tiklay oladi. Antropogen degradatsiyalashgan, bu botqoqqa aylanib ketgan, bu yerda tuproq o'z strukturasini yo'qotgan, mana shuning uchun ham bu umuman degradatsiyalashgan hudud sifatiga kiritilgan, 100% holatda ham degradatsiyalashgan deyish mumkin. Bu yerning unumdorligi past, o'simlik, hayvonlar umuman bu yerda yashay olmaydi. Endi madaniylashtirilgan lanshaftga o'tadigan bo'lsak, bularga inson tomonidan o'zgartirilgan. Inson o'z ehtiyoji uchun tabiiy lanshaftlarni o'zgartiradi va u yerdan chorvachilik maqsadida yoki dehqonchilik maqsadida yoki madaniy hordiq chiqarish maqsadida foydalanadi. Mana shunday lanshaftlar madaniylashtirilgan lanshaftlar deyiladi. Bu yerda rasmlari ko'rsatilgan. Bularga misol qilib bog'lar, o'rmonlar, parklar, ekin ekiladigan madaniy hududlar, plantatsiyalar, mana shularning rasmlari ko'rsatilgan va shular kiradi. Dunyodagi antiqa lanshaftlar. Mana bu yerda dunyodagi antiqa lanshaftlardan bir nechtasini ko'rib chiqamiz. Do'zax darvozasi. Bu nomni olgan gazli krater hisoblanadi. 1971-yildan beri to'xtovsiz yonib turadi. Zaharli gazlar bilan to'lgan. Turkmaniston hududida joylashgan. Nima uchun do'zax darvozasi deyiladi? Bu yerda krater bo'lib gazli holatda, ya'ni azot gazlari, oltingugurt gazlari va uglerod gazlari bu yerda yonib turadi. Yonish natijasida juda ham zararli bo'lgan gazlarni chiqarib turadi va bu atrofda umuman o'simlik, hayvon o'smaydi, odam yaqinlasha olmaydi. Odam ham 10-15 km yaqinigacha kelishi mumkin, undan ortig'iga kela olmaydi. Shu uchun ham bu do'zax darvozasi deyiladi. Bu mana shu necha yildirki o'zidan faqat zaharli gazlarni ajratib turadi. Faqatgina buning xususiyati kamayishi mumkin, yomg'ir yoqqanda, nam bo'lganda sal kamayib turadi, lekin yana havo isish natijasida o'zidan gazlarni juda ham ko'p miqdorda chiqarib turadi. Shu uchun ham do'zax darvozasi nomini olgan va bu ham lanshaftga misol bo'ladi. Endi keyingisiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda kanon joylashgan, ya'ni bu antilopa kanon deyiladi. Bu toshlardan hosil bo'lgan hosila. Bu AQShning Arizona shtatida takrorlanmas o'sha hosila hisoblanadi. Bu paydo bo'lgan faqat yer surilishlari, zilzilalar va juda ham katta toshqinlar natijasida paydo bo'lgan deyiladi. Buning rangi mana shunaqa alvon rangda turadi, lekin yana bitta qiziqarli tomoni bor. Bu kechqurun bo'lganda bu ko'kimtir rangga kiradi. Yana bitta xususiyati buni orasiga tushib qolgan o'simlik, hayvonlar, masalan, o'lib qolgan bo'lsa yoki o'sha yerda biron hayvonning yoki o'simlikning biron qismi qolib ketgan bo'lsa, xuddi muzlatkichda turgandek saqlanadi. U mikroblar, viruslarning kirishiga yo'l qo'ymaydi. Yana bitta tomoni bu yerda kirgan nima organizmning massasi juda ham kichkina bo'ladi va bu yerda oyog'i yerdan uziladi va nimada havoda muallaq holatda turadi. Yana qiziqarli tomoni tashqarisiga chiqqandan keyin esa yana yerga tushadi. Keyin bunda quyosh nurlari umuman ichkariga tushmaydi, hatto o'sha nurni keltirib shu yerga yorug'laridan yo'naltirilgan holatda ham nur ichkariga umuman tushmaydi. Bu ham bir mo'jiza hisoblanadi va bu ham lanshaftning o'sha g'aroyib mo'jizalar qatoriga kiritilgan. Yana shu qatorda mana shu lanshaftning g'aroyib xususiyatlariga ega bo'lgan mana bu yerda
Tosh o'rmonlar 2007-yilda UNESCO ro'yxatiga kiritilgan Xitoy, Rossiya, Bolgariya, Madagaskarda bularni uchratishimiz mumkin. Endi bu yerda Qizil daryo, ya'ni 93 kilometrli daryo bo'lib, Qizil daryo nomini olgan Ispaniyada joylashgan. Bu suvni agar idishga olib ko'radigan bo'lsak, o'z rangini yo'qotadi. Agar yana o'sha joyga, ya'ni 93 kilometrli o'sha daryo holatida ko'radigan bo'lsak, qizil holatda ko'rinadi. Bunga sabab o'sha 93 kilometr bo'lgan va chuqurligi 10-15 metrgagina yetadigan mana shu suvlik o'zida koral riflarini saqlaydi. Koral riflari har xil marjon qoyalaridan paydo bo'lgan va shu yerda har xil ranglarni o'ziga mujassamlashtirib olgan. Shu yerda ko'paygan va suvga qizil rang berib turadi. Lekin bu suv ichishga yaroqsiz. Bu yerda bironta baliq, mollyuska yoki mikroorganizmlar bu yerda yashamaydi. Faqatgina ayrim-ayrim riaska xiliga mansub bo'lgan va shunga o'xshash suvotlargina yashashi mumkin. Boshqa bu yerda tirik organizmlar yashamaydi. Endi shokolad uyumlari, bu ham g'aroyib planshaftlar qatoriga kiradi. Mana bu ko'rganimizda xuddi uyumlar shokoladga o'xshamaydi, lekin shokolad mevasini eslatadi. Bular yeyishga yaroqsiz bo'ladi, faqatgina maxsus ishlovlardan keyingina uni iste'mol qilish mumkin bo'ladi. Bu 1770'dan ortiq bunday uyumlarni Bohol orolidagi O'rta Visayi hududida ko'rishimiz mumkin. Yana bir narsa bu O'rta Visayining asosiy daromad manbai hisoblanadi bu shokolad uyumlari. O'sha yerga boradigan sayyohlar ham faqat shu shokolad uyumlarini ko'rishga, keyin o'shandan biror narsani yoki iste'mol qilina oladimi yoki qilina olmaydimi deb shuni bilishga oshiqishadi. Bu shokolad uyumlarini yana bitta xususiyati bor. Bu uyumlar hech qachon kamaymaydi. Xuddi shunday holatda turadi. Bunga sabab, mana yonida ko'rinib turibdi, o'sha shokolad mevasini hosil qiladigan o'simliklar bu yerdan yig'ib olinadi va mana shu uyumlar qanday holatda, necha metr uzunlikda va eni qancha bo'lgan bo'lsa, xuddi shunday holatda o'sha nimasi hajmi kamaymasligiga harakat qilinadi. Bu yerda 800dan ortiq ishchi ishlaydi, lekin juda ham katta joy. Bu yerda ishchilarni sonini ko'paytirmaydi, chunki bu yerdagi mana shu shokolad uyumlarini, shokoladni haqiqiy ta'mini yo'qotmaslik uchun ham sir saqlanadi. 800dan ortiq ishchini qabul qilmaydi. Endi yana bitta g'aroyibotlardan biri Valuni Mayraki. Bu Zelandiyada joylashgan plajlarda Kohohoye hisoblanadi. Bu qanday paydo bo'lgan? Bu ham mana shu zilzilalar natijasida suv toshqini natijasida toshlarni bir-biriga yopishishi va o'zidan qanaqadir modda chiqarib o'sha katta-katta tosh uyumlarini hosil qilish natijasida paydo bo'lgan. Bu 65 million yil oldin paydo bo'lgan bo'lsa ham o'z chidamliligini, o'z xususiyatini umuman yo'qotmagan holatda hozirgi kungacha saqlanib kelyapti va juda ham ko'p sayyohlar bu yerga borib mana shuni ko'rishadi. Endi planshaft qanday, xilma-xilligi qanday hosil bo'lgan? Bunga asosiy sabablarni ilmiy darajada ko'rib chiqishimiz mumkin. Bunga birinchi sababi planshaft xilma-xil bo'lishiga sabab yer shari hisoblanadi. Chunki bilamiz, yer o'z o'qi atrofida aylanayotganda fasllar ham o'z-o'zidan almashinib turadi. Masalan, yer sharining bir qismi o'sha quyoshga yaqin bo'lib qolganda, orqa qismida esa qish bo'ladi. Mana shunda orqa qismidagi landshaft qishga xos bo'ladi, ya'ni bu yerdagi o'simliklar, hayvonlar hammasi sovuqqa chidamlilik xususiyatlari oshadi, issiqqa chidamlilik xususiyatlari esa yo'qolib boraveradi. Yana yer o'z o'q atrofida aylanib davom etayotganda o'sha yerdagi qish bo'lgan hududlar endi yoz holatiga o'tadi. Ya'ni bunda havo issiq bo'ladi va u chidamlilik xususiyatlari issiqqa qaratilgan bo'ladi. Bundan faqat ekvatorda joylashgan mamlakatlar, shu yerda joylashgan o'simlik hayvonlar mustasno hisoblanadi. Yana bitta tomoni bu quyosh. Quyosh qanday holatda tushishiga bog'liq holatda landshaftlarining ham o'zgarishi har xil bo'ladi. Ya'ni quyosh tikka tushgan holatda, tikka tushgan hududlarda o'simliklar bo'yi past, hayvonlar ham past, issiqqa moslashgan, o'zlaridan mana shu suvlik ajratib chiqaradigan, ya'ni issiqdan o'zini himoya qiladigan xususiyatlar ajratib chiqaradigan belgilarni paydo qiladi.
Yer shari. Yer sharida mana shu landshaftlarni ko'rishimiz mumkinki, bu landshaftlar har doim bir-biriga o'zgarib turadi. Hech qachon bitta landshaft muallaq holatda hech qachon o'zgarishsiz qolmaydi. U doim o'zini o'zgartiradi, doim o'simlik hayvonlarini turlarini yangilaydi va mana shu yer sharini o'z atrofida aylanish natijasida quyosh nuri ta'sirida doim yangilanib boradi. Shu bilan darsimiz tugadi.